Assalomu alaykum hammaga, tinchmisizlar? Mana yana bitta darvozamiz kreskaga tayyor bo'ldi. Kreskada oldingi holati qanaqa bo'ladi deb ko'pchilik so'rashadi. Kreskada oldingi holatni mana. Shu holatda bo'ladi. Cheklariga aylantirib, shpaglubka germetik tortiladi. Qalinligi 1-2 lik. Ovozini ko'ryapsizlar, ovozlari baquvvat chiqqan. LSU profillari 1-2 lik bo'ladi. Shum qilinganga o'xshaydi. Yoqsa like, yoqmasa dislike bosib qo'llab turasizlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar.